Qazo namoz va rozalardan alohida Rajab oyida nafil ibodatlarni bajarsa bo'ladimi? Mumkin bo'lmasa, 12 rakatli nafilni qazo deb niyat qilib, nafil tartibida ibodatni bajarsa-chi? Bunga o'xshagan savollar nihoyatda ko'p, chunki hozir ba'zi bir kishilarning noto'g'ri shariatni bilmasdan gapirgan gaplari, qilgan tasarruflari oqibatida qazo namoz va ro'zalar to'g'risida kishilarimiz orasida noto'g'ri fikr tarqalib qoldi, o'rnashib qoldi. Bu ko'pchilikni tashvishga soladigan narsalardan biriga aylanib qoldi. Jumladan pirlarga qo'l berib tavba qilgan kishilar qazo namozlarini o'qimasalar ham, qazo ro'zalarini tutmasalar ham bo'laveradi degan gap keng tarqalgan. Bu mutlaqo noto'g'ri. Mana bu yerda endi Rajab oyida nafal ibodatlarni bajarsa bo'ladimi, qazo namozini yo ro'zasini alohida boshqa qilib deyapti. Bu ham shu o'sha tasavvufga o'ziga nisbat berganlar nafil ibodatga chorlash oqibatida qazoni oxirga surish to'g'risida kelayotgan narsalar. O'zini qarzi turibdi. Ibodatni vaqtida ado etmagan. Uni qazosini qilmog'i lozim. Lekin bu inson nafilga o'zini uryapti. Nafilga o'zini urib, shu naflini o'qirib turib, orqasidan qazo deb niyat qilib qo'yishni, shu ibodatni o'zini javobim demak xohlamoqda. Bu shu dinimizni ta'limotlaridan yaxshi xabardor emasligimizni ko'rsatadi. Qazo degani o'z vaqtida ado qilinmagan, bajarilmagan ibodatni vaqtidan boshqa vaqtida bajarish. Ya'ni o'z vaqti o'tib ketgandan keyin bajarishga qazo deyiladi. Nafil degani bu ortiqcha ibodat degani. Farz emas, vojib emas, sunnat emas, ortiqcha. Farzni bajarib qo'ydi, vojibni bajarib qo'ydi, sunnatni bajarib qo'ydi. Endi ortiqcha ibodat qilmoqchi. Nafl so'zi ortiqcha degani. Ana endi Alloh subhanahu va taolo buyurgan ibodatni o'z vaqtida bajarish ado deyiladi. Namozni ado qildi desa, namozni o'z vaqtida o'qidi degani bo'ladi. Ro'zani ado qildi desa, Ramazon oyining ro'zasini o'z vaqtida tutdi degan bo'ladi. Endi ba'zi bir kishilar noto'g'ri bir harakat tushuncha oqibatida namozni o'z vaqtida o'qimadilar. Qarzi turibdi, ado etish kerak edi, vaqtida qilish kerak edi, qilmadi. Ana endi shuni qazosini qilish kerak. Qazo degani ibodatni o'z vaqtidan keyin ado etishni, bajarishni qazo deyiladi, avval ham aytib o'tganimizdek. Ana endi o'sha o'z vaqtida bajarilmagan ibodatni qazo tarzida ado qilish qanday bo'ladi, bajarish? Bunga payg'ambar alayhisolatu vasallamning al-qazo'u kal-ada'i degan hadislari umumiy qoida bo'lib qolgan. Ya'ni har bir ibodatni o'z vaqtida ado eta olmasa, bajara olmasa, undan keyin qazo qilib bajarayotgan bo'lsa, uni xuddi o'zi vaqtida bajarar, qanday bajarsa shunday tarzda qilish kerak. Misol uchun bir odam Alloh ko'rsatmasin, bomdod namozini o'z vaqtida o'qiy olmadi, qazo qilish kerak. Ana shu qazo qilishda bomdodni o'z vaqtida qandoq o'qisa shundoq o'qishi kerak. Faqat farq o'z vaqtida o'qimayapti, keyin o'qiyapti. Shunday bo'ladi. Shuning uchun nafil namozni o'qib turib qazoni o'rniga deyish mumkin bo'lmaydi. Har bir namoz o'qir ekansiz, o'zingizni qarzingiz turibdi ekan, shu qarzni ado etishni niyat qilavering. Nafil ziyoda namozni niyat qilib nima qilasiz? Bunaqa tushunchalarni kelishiga yana bir sabab bor. Bu sabab ham boshqa tushunmovchiliklarimiz kabi
dinimizni rejali, nizomli ravishda o'rgana olmayotganimiz oqibatida kelib chiqadi. Buni sababi ba'zi bir hadislarda qiyomat kuni bo'lganda bandaning o'qigan namozlarini hisob kitobi qilinadi. Farz namozlarini hisob qilsa, kam chiqib qolsa, qaraylar, nafil namozi bormikan, shundan olib qo'shinglar deyiladi degan hadis bor. To'g'ri. Lekin bu degani tirik chog'ida, bu dunyoda turganida qazo namozini o'qimasdan nafilni o'qiyursin degan gapga olib kelmaydi. Bir odam namozini o'z vaqtida o'qib yurdi, harakat qildi, oxiriga yetkazdi. Lekin hisob-kitobda kam chiqyapti. Kam chiqishi ehtimol noto'g'ri o'qiganligi uchun o'sha namozi qisqarib qolgandir. Qabul bo'lmaganligi uchun nuqsonga uchragandir. Ana shuni o'rnini to'lg'izish uchun nafil namozlardan olib qo'shiladi. Bu imkoning bo'lsa ham namozni o'qimay yuraver, nafil deb qo'ysang keyin o'rniga o'tib qoladi degan ma'no emas. Qazo namozni bilib turib o'qimasdan nafilni o'qiver, o'sha nafil qazo namozni o'rniga o'tib qoladi degani emas. Balki hisob-kitobda qabul bo'lmay qolgan ma'nolari, nuqsonga uchraganligi uchun namoz o'rniga o'tmagan namozlarni o'rniga qo'shish ma'nosida aytilgan bo'ladi. Mana shu ma'nolarni siz bilan biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Qazo namoz, qazo roza bormi? Nafilga o'tmasdan shu qazoni bajarish kerak. Bu burch, lozim. Qilmasa gunohkor bo'ladigan narsa. Nafil namoz esa farzni, vojibni, sunnatni ado etib qo'yib, yana qo'shimcha bir savob olaman degan odamni o'qiydigan namozi bo'ladi.